Assalomu alaykum, meni zalat o'ylarim. Qalaysizlar, yaxshimisizlar, durusmisizlar? Kayfiyatingizlar yaxshimi? Uzr, qadrdonlar, anchadan beri videoga chiqa olmay qoldim. Sabablari bor o'ziga yarasha. Tabasharda istiqlolda mana shu 4-etaj sotiladi, kirishasi qilingan 2 xonali kvartira sotiladi. Agar kim olmoqchi bo'lsa, mana nomer qoldirib qo'ydim, aloqaga chiqaverasizlar. Hozir xudo xolasa kiramiz, ichkaridan ham ko'rsatib beraman, polnosti ko'rasizlar. Bu tabasharda istiqlolda kurugi oldida mana shunaqa domlarni orasida mana bu Lelnabatskiy domda. Bag'ni Lelnabatskiy dom deydi. Давайте hozir ichkariga kirib ko'ramiz, keyin более подробно yana gaplashamiz. Qadrdonlar, mana ichkaridamiz уже metallический eshik. Koridor remont qilingan, ванна, туалет. Сразу kirganimizdan keyin давайте кухнядан boshlaymiz. Mana kuxnyalari. Так. 50% ремонт, 50% ремонт yo'q desa ham bo'ladi. Sababi mana shunaqa badagi anchadan beri odam yashamagan. Mana shu ahvolda. Balkoni bor. Balkoni bor. Hozir vidini ham ko'ramiz. Qayg'ini ko'rsatadi. Во. Давайте. Вот. Ko'rasizlarmi? Самый даже mana istiqlol deb yozib qo'ygan joy ham ko'rinib turibdi mana. Самый алги жайда Лелнабатский дом. Кордилер, мактаб яқин, садик яқин. Бу балконида, балконда маза қилиб чой ичиб, шаҳарни тамоша қилиб ўтирасиз. Бу 2 хонали квартира. Так. Кирганимиздан кейин mana bu yerda yana bitta xona bor. Yana bitta xona bor. Во. Без ремонт деса бўлади. Так. Более под алги информация олмоқчи бўлсангиз, mana bu yerda видео қарайлар, mana. Mana mana bu yerda мактаб. Mana bu роддом. Mana bu yon свет yonib турган роддом. Yana nima десам бўлади? Короче, бору. А, ана у ям мактаб yonib турган. Вес табашар ko'rinib turadi. Vashcha zo'r joyda. Mana stadion, stadion ham ko'rinib turar ekan. Vashcha zo'r joyda ekan. Olmoqchi bo'lsanglar, mana shu nomerga alo qilib yuborasizlar. Bo'li qolgan informatsiyani mana shu telefon nomerga telefon qilsanglar, sizlarga hammasini более подробно tushuntirib berishadi. Sog' bo'linglar, qadrdonlar, yanagi keyingi videolarda yana ko'rishguncha.